Assalomu alaykum, hurmatli musiqa shunavandalari. Mana bugun navbatdagi nay cholg'usini o'rganish darsini boshlaymiz. Har doim sizlardan so'rayman. Uyda mashq qilayotganingizda shiddat bilan, ya'ni cholg'uni qiziqib, sevib chalishni boshladinglarmi? Bunday bo'lsa juda xursandman. Cholg'uni sevib, shiddat bilan chalayapsizlarmi? Unda xursandman. Mana bugun bugungi navbatdagi darsimizni boshlashdan oldin har doim sizlarga beradigan savolim. Nay cholg'usini qizdirib oldinglarmi? Lablarni, barmoqlarni. Ha, unday bo'lsa yaxshi. Demak, bugungi darsimizda o'tgan darsimizda o'rgangan nola berish, qaysi joyda nola berish kerak? O'sha sayqal kuyimizga qaysi joyida, ya'ni e'tibor berishimiz kerak, ko'proq qaysi joyiga o'sha nafasimizni kuchliroq berishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsanglar, uyda chalib harakat qilib ko'rgan bo'lsanglar, o'sha har bitta notani berayotganda o'sha nim pardalarni chalib ko'rdinglarmi? Azgina bo'lsa ham o'sha nim pardalar chiqdimi sizlarda? Hozir birdaniga chiqib ketish qiyinroq bo'ladi, chunki biz hozir aynan o'sha trellarni o'rganganmiz. O'sha trellarni olgan paytda mana sal o'tgan darsda o'rgatib o'tdim. Yoniga nim, ya'ni balam, pas o'rgatganman. Shularni olishda harakat qilib ko'raveringlar. Bu aynan milliy kuylarimizda, ya'ni xalq kuylarimizda ko'proq ishlatiladi. Hamma joyda emas, lekin ko'proq joyda ishlatiladi. Darsimizni boshlasak bo'ladi. Qizdirib oldinglar cholg'uni. Marhamat, hozir o'sha birinchi taktiga yana e'tibor berib, men bilan qo'shilib chalishga harakat qilib ko'ringlar. Bugun shu kuyimizni oxirigacha yetkazib qo'yishimiz kerak. Marhamat, birgalikda chalamiz. Yana bir marta harakat qilamiz. Endi e'tibor beringlar, o'sha fermatani ko'proq cho'zib turishga. Har bitta notamizni ko'proq cho'zib, sayqal berishga harakat qilamiz. Marhamat. Hozir nima bilan oldim? Gulpar bilan oldim. Har bitta notani o'zini. Yana bitta harakat qilamiz. Gulparsiz, faqat birinchi notaga gulpar beramiz. Yana men bilan birgalikda qo'shilib chalib ko'rasizlar shu joygacha. Endi sal harakat qilamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, ba'zi bir taktda tezroq ketyapti. Ba'zi bir taktimizda, ya'ni erkin, juda ham erkin chalayapmiz. Chunki bu kuyimiz qanaqa kuydi? Erkin chaladigan katta shular. Marhamat, yana o'sha joygacha men bilan harakat qilib ko'ringlar. Endi kuyimizni davomini chalib ko'ramiz. Ya'ni ikkinchi fraza. Ya'ni ikkinchi gapimizni. Ikkinchi gapimiz degani, ya'ni aytganman, katta ashulada ikkita ashulachi hofiz likopchani olib, biri aytib bo'lgandan keyin ikkinchisi javob qaytaradi. Mana shu joyida hozir ikkinchi ashulachi, ya'ni javob qaytaryapti. Ikkinchi hozir frazani chalamiz. Ya'ni ikkinchi hofizni gaplari, ashulalari. Ko'ryapsizlarmi?
beriyatken ikinci frazamızda notalarım uzgardı. Yani nolalarımız ham uzgardı. Nolalar uzgargende kanaka gülparlarımız başka notalardan bo'ldi. Glissando qilib o'tdik mana ko'ryapsizlar o'tgan darsda ham aytib o'tganman glissandolarda. Yana bitta e'tibor beringlar yana birinchi taktni o'ziga. Ko'ryapsizlarmi? O'zgardi yana. Tilimizni ishlatishga e'tibor bering. Tilimizni qanaqa o'rayapmiz e'tibor beringlar. Ya'ni yana nima qilyapman? Sayqallantiryapman notani o'zini. Yana glissanda qilyapman. Glissanda qilib tushib, yana shu notamni o'ziga tushyapman. Fa diyezga. Ko'ryapsizlarmi? Nimparda bilan minutasiga keldim. Yana bir diqqatingizni beringlar. Yana glissando bilan chiqdim. O'sha notamizni o'ziga. E'tibor beringlar. Gulpar bilan olyapman. Cho'zyapman. Cho'zimini o'zim xohlaganday cho'zyapman hozir. Yana harakat qilib ko'ringlar. Men bilan chalishga. Marhamat. Pastga gulpar pastga qarab ketdi. Sin notasiga. Boshlanishda min notasini chalganimda nimaga e'tibor berdinglar hozir? Nima qildim? Ya'ni gulpar nimparda mi bemol emas, re emas. Ko'ryapsizlarmi? Davomini. Nima qildim? Mini oldim, fa bilan nim parda ishlatdim. Harakat qilamiz. Ya'ni notamiz, sol notamiz tepaga qarab la notasini urdim, yana glissando bilan gulparim glissando bilan o'tdi. Yana la ni o'ziga qaytib keldi gulpar. Glissando bilan. Ikkita bo'ldi. La la. Ya'ni na bo'lib qaytib keldi. Nim parda ishlatdim. Notalarim tezladi. Sol notasiga, toza sol notaga, sol notasiga. Eshitdinglar? Ko'rdinglarmi? Chiqyaptimi sizlarda? Ha, hozir chiqishi qiyinroq sizlarda. Endi shu joygacha yana ikkinchi, ya'ni frazamizni yana shu joygacha chalib ko'ramiz. E'tibor berib turinglar barmoqlarimga, nafas olayotganlar, qanaqa nafas olayapman, qanaqa nafas beryapman. Diqqatingizni berib turinglar. Yana davomini. Ya'ni mana ikkinchi ashulachi, ya'ni davom ettirib shu joygacha bir-bir bilan ya'ni ashullarni aytdi. Aytishuv bo'ldi bir-birlari bilan. Hozir nimalarga e'tibor berdinglar?
Bilyapman hozir o'sha texnika berayotgan barmoqlarning texnikasi, o'sha sayqallantirishlar qiyin bo'lyapti sizlarga. Buni aytib o'tganman. Buning uchun o'zingizlar ustida juda ko'p ishlashingiz kerak bo'ladi. O'sha sayqallantirishga ham. Birdaniga chiqmaydi, sekin tempda, ya'ni sekin-sekin olib, o'sha har bitta notani, o'sha glissando olayotgan notalarimni notaga qaragan bo'lsanglar, o'sha si notasi tepaga chiqayotganda, o'sha gulparlarni qisqa gulpar olayotganim yoki cho'zim gulparlarni olayotganim shularga e'tibor berib qo'yasizlar. Yana aytib o'taman, mashq o'zingizlarning ustida ko'proq qilishingiz kerak. Marhamat, hozir boshidan yani shu joyigacha aytishini bir eshitib ko'ringlar. Ya'ni birinchi fraza, ikkinchi fraza, keyin uchinchi frazada eng boshiga qaytib keladi. E'tibor berib turasizlar. Yana shu joyigacha chalaman. Barmoqlarimni bosilishiga, nafasga e'tibor berib turinglar. Mana shu joygacha katta shulamiz aytishu yana shu joygacha keldi. Davomiga nima bo'ladi deb qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Buni davomiga, ya'ni ufar usul beradi. Ya'ni usul ansamblda chalganda usul beradi, ikkita takt usul. Ya'ni cholg'u yo'nalishida aytayapman hozir va ashula yo'nalishida ham xuddi shunaqa. Davomida eshitib ko'rasizlar, usulga tushib o'sha hozir chalgan katta ashulamizdagi o'sha notalar, ya'ni usulga o'tadi. Bu usulda qanaqa eshitilar ekan? Mana mash usulda ketadi. Hozir kelingki, boshidan yana bir qator chalib kelaman, keyin usulga o'tib ketish qanaqa bo'lar ekan? Bir eshitib ko'rasizlar. Maylimi? Ko'ryapsizlarmi? Usulga o'tdik va bu yog'iga usulda ketyapti ashulamiz. Hozir boshida usulsiz. Mana usulga o'tib ketish joyini ham o'rganib oldinglar. Usulga o'tish joyida mana notalarga e'tibor beringlar. Xuddi mana boshida nolalarni ya'ni sayqallantirdik-ku. Xuddi shu sayqal ham mana faqat tezroq usulda ketyapti. Ya'ni notada mana yozilgan o'sha gulparlarimiz yoki yozilmagan joylari bor.
o'sha joyga nima qo'shib ketyapmiz? Nola mana. Yuragidan qisqigan holda, o'zimiz qisqigan holda mana usulga o'tib ketdik mana. Mana hozir usul joyidan yana bir bor eshitib ko'rasizlar. Davomi qanaqa bo'lar ekan. Mana e'tibor berganingizlardek, xuddi mana ikkita ashulachi, mana yana aytishu usulga o'tganda ham xuddi shu notalarda ketdi mana. Ikkinchi usulda ham mana xuddi aytishu bo'ldi. Ya'ni faqat bunisi usulda bo'ldi. O'ylaymanki, sizlar ham hozir harakat qilib, men bilan qo'shilib chalishga harakat qildinglar. Hozir bu kuyimizni mana oxirgacha keldik. Ya'ni oxiriga kelgandan keyin, mana usuldan keyin yana boshiga o'tadi. Ya'ni katta ashulaga o'tib tugatadigan, tugallanadigan joyi bor. Hozir uni ham chalib ko'rsatib beraman sizlarga. Mana usul keldi, usul chalib bo'lindi, keyin yana boshiga o'tiladi. O'tgan darsda boshlangan kuyimizni mana bugun oxiriga yetib keldik. Ya'ni oxirgacha o'rgandik, ya'ni oxirgacha eshitdik. O'ylaymanki, sizlarda ham men bilan qo'shilib uyda hozir chalib, ba'zi bir joyi o'xshadi sizlarga, ba'zi bir joyi o'xshamayapti. Kimdirlar asabiylashayapti o'xshamaganiga. Yo'q, unga asabiylashmanglar. Bunga hali vaqt kerak. Bu asarni chalish uchun ham vaqt kerak bo'ladi. Buni o'sha vaqt ichida, o'sha oldingi darslarda o'rganilgan, ya'ni gammadan boshlab, o'sha cho'zim notalardan boshlab, ya'ni texnika o'zimiz ustida ishlash, mana tezlatish, chalish, yarim pardaliklarda, xromatiklarda chalib, xromatik notalarda ko'proq mashq qilsanglar, mana shunaqangi chiroyli kuylarni o'rganishga muvaffaq bo'lasizlar. Yana o'zingizlar bundan-da tashqari ko'proq kuylarni chalishga, ya'ni xalq kuylari mana yoki bo'lmasam Yevropa kuylari olib mana notani o'rganib oldinglar. Yana ko'proq kuylarni chalishga harakat qilasizlar. Yana sizlardan so'rab qolaman, men bilan qo'shilib harakat qilib ko'rishingizni so'rayman. Marhamat, hozir boshidan shu tugallanguncha chalib harakat qilamiz. Marhamat.
O'ylayman ki, şu başıdan başlayıp bana dersimizi o'rgandik, çolg'uni ushlashni o'rgandik, yani o'tirishni o'rgandik, nay chalishda. Yani o'ylamanglar, faqat nayni o'tirib chaladi, nayni sahnalarda turib chaladi. Shunga ham e'tibor beringlar. Yana uyda mashq qilganingizlarda oynaga qarab, chiroyli mana o'rgangan kuylarimizni qaytarib, yana ham shiddat bilan chalishga harakat qilinglar. Shu men bergan mashqlarni tez-tez qaytarib turinglar uyda. Har kuni çalışmaya hareket kılınlar. Bundan taşkarı Telegram ve YouTube kanallarda şu dersimi tomosha qilib, yana qo'shimcha hali tushunmay qolgan joylari bo'ladigan bo'lsa, tomosha qilsanglar bo'ladi, yana o'rgansanglar bo'ladi. Shuning bilan nay soziga bag'ishlangan darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' omon bo'linglar.